Kızım. Ol, az gene su içi vakin, uzinge kelesen. Ol, kızım. Nimaga buna kabuldularin ha? Ha, haliyem uzumge kele olmayapman. O nesi? Dadan keldiler. Hozir. Keling, dadasi. Namuncha vahima qilib qo'ng'iroq qilding. Assalomu alaykum, dada. O'tir. Nima bo'ldi? Yana kelsan. Ha, onasi? Voy. Qiziz uyda ortiq yashamayman deb qaytib ketdi. Nima bo'lganini ham aytmayapti. Sizlarga nima hayot o'yinchoq bo'lib qoldimi? Nimaga gapirmaysan? Eri tashab ketdi. Nima? Qaytib uyimizga bormasin dedi. Nega endi? Bilmayman. Qizim nimani qo'limdan olib ketganmi? O'zimni qo'limga olib kelib topshirish kerak edi. Aybini men o'zim yuzimga yetib ketmaydimi? Qo'ng'iroq qil edingga. Chaqir. Kerakmas dedi. Kerakmas degin. Senga kerakmas dur. Menga juda ham kerak. Alo. Alo. Farijon, yaxshimisiz? Qizimni indamasdan tashlab ketibsiz. Aybi bo'lsa, men o'zim yetib ketishim kerak edi-ku. Uni quloqdan o'zim tortib qo'yardim. Qizingiz o'zi uchun turmadimi? Men buni bironta gapiga ham ishonmayman. Men sizni o'g'lim deganman. Tez kelindi. Nima gap bo'lgan, nima qo'ygan, nima chiqqan, hammasini kelib tushuntirib ketayin menga. Xo'p, hozir boraman unda. Sen indemeye karab durur değil mi? Ama nima deyman dadası. Dadası kesirler. Kutup durayım desem ham. Konmadı. Hazır geledi. Yaplaşamız. Dada gerekmezdi şu. Bas kal. Kızım, endi katta janjal bo'ladi. Hammasini o'zing aytsang bo'lardi-ku. Indamasang, na men bilaman, na otang biladi. Nima bo'ldi o'zi? Oyi, boshqa savol bermang, iltimos. Kiring. Dada, siz mi deyiz? Hı? Faruk kaytıp geldim deyip korkup getip man. Korkma. Ketip oldu. Maşinasiga menip ketti, gördüm. Uzun yakşı mısan? Yakşı. Pul işle değil mi? Aa, Faruk taşap getti. Aa. Ana, gördün mü? Aytkanımı kılıp kam bo'lmading. Dada. Birinchi kunni o'zidayoq pul ishlading. Dada, nimaga cho'ntagingizga savoldingiz bering? Yo'q. Uyga borib qo'yaman. Asan kasalxonada bo'lsang, pulni nima qilasan? Buni yig'amiz. Yana nima dedi? Kasalxona xarajatlarini ham o'zim to'layman dedi. Ha, ana bu boshqa gap. Borakaniku, o'g'il bola. Ha. Ha. Kasalxona xarajatlarini u to'lamasin. U seni qo'lingga pul bersin. Xarajatlarni o'zimiz to'laymiz degin. Xo'pmi? Shunaqa degin. Xo'p. Men o'zim to'layman. Dada. Ha. Mana nimaga yomon yo'lga boshlayapsiz? Voy. Bu nima deganing? O'zimni chetdan turib kuzatib, jirkanib ketyapman. Voy.
Şuna kayam razil bulamız mı dede? Koy şu gaplarını. Ama senge söz verdim ki. Söz verdim mi? İçiş taşıyman dedim mi? Hop. Sözümde durmam ki. İçine taşıganız yok ki dede. Hazır taşamadım. Kasalxonadan çıkın keyin taşıyman. İşimiz bitsin. Ey. Kola olursa ki. Beni gapimge. Karşı borçka hakkın yok. Ben dedeyman. Şunarlı mı? Şunda abası. Hop dede. Ey hali koresen. Şu kasalxonadan. Bitti maşinanın pulunu işlep çıkıp gitmemiz. Meyli indi. Matis busayım olamız. Hop dede. Nemadı siz şu? Hay yaşa. Lekin. Tez roktu geseydi şu oyunla. Sal uzun bir kev olardım. Nema yolla ki başlayıp siz dede. Nema. Ben senge yaman bosun diyemem mi? Bor musan o'rtoq? Ko'rinmay ketding-ku, bunda bir kelib turmaysanmi? Anchadan beri ko'rinmaysan. Qani o'tir. Sog'intirib ording-ku odamni. Shunaqa sog'inib tur. Mani sog'inganing uchun keldingmi yoki biror ish bilan keldingmi? Yo, seni sog'indim, o'rtojon. Ha, yaxshi. Faqat seni sog'inga tegishli. Bir ikkita maslahatlaring kerak. Xo'p, jonim bilan. Qo'limdan kelsa san uchun yordam beraman albatta. Qani gapir endi. Xullas, Munis, faqat meni to'g'ri tushun. Bilasan, erimdan keyin ancha qiynalib qoldim. Pul uchun bitta oilaga surrogatona bo'layotgandim. Nima? Jinnimisan? Tövbe kıldım. Nima? Aklın joydami sana? Menga pul kerak, shunga majbur bo'lyapman. Pul kerak deb o'zingni hayotingni xavf ostiga qo'yapsanmi? Sanga bola tug'ish o'yinchoqmi? Farida, sen aqlli qiz eding-ku. Men va'da berib bo'ldim. Yo, bu yerda boshqa gap bor. Qanaqa gap? Ikkalamizni o'rtamizda qolsin-u, birortasi bilan yurib qo'ydingmi? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Sen og'zingga qarab gapir, xo'pmi? Men birortasi bilan nojo'ya yurganimmi? Yo gaplashganimni eshitganmisan yoki ko'rganmisan? Endi baribir aytyapman-da. Boshi ochiq ayol bo'lsang, ering bilan baribir har xil kunlarni o'tkazgansan. Nima bu gaping bilan meni fohishaga chiqarmoqchimisan? Ha, yo'q. Bo'pti, bo'pti, ishondim. Jahl qilma. Mandan nima yordam? Qo'limdan kelsa. 3-4 kundan beri ko'nglim aynab. Behuzur bo'lyapman. Xo'p. Internetdan homiladorlik belgilari deb o'qidim. Hozir mandagi bo'layotgan hammasi shunga to'g'ri kelyapti. Demak, sen o'zingni homilador deb o'ylayapsan, shunaqami? Ha, shunaqa. Men senga shuni tushuntira olmayapman. O'zlari tekshirtirib beradi-ku. Borgim kelmayapti. Agar u yerga borsam, agar homilador bo'lsam, ularga xabar berishim mumkin. Birinchi aniq yo aniqmasligini bilib olishim kerak. Shunga qarab ish tutaman. Xo'sh. Agar qornimda bola bo'ladigan bo'lsa, bo'lajak otasini xullas yaxshi ko'rib qolyapman. Sevib qolyapman. Hamma qiz orzu qiladigan yigit. Ayolni o'ylamayapsanmi? Senga ishonib pul berishgan-ku. Nomardlik qilmayapsanmi? To'g'ri, pul berishgan. Lekin pullarni qaytaraman. Pullarni ishlatganim yo'q hali. Iltimos, gapni ko'paytirmasdan meni tekshirib qo'y. Yur, tekshirasanmi? Ha, bo'pti, yur. Bor yo'g'i bitta tekshirish ekan-ku. Yur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani?
Bir türkü kiramız. Yok. Şu yerde gaplaşamız. Sizi ki mehmon bo'lib kelmadim. Merhamet. Bir yak oteyim. Yok. Şu yere mi böyle de? İlah amin. İlahım kuşluyum uyup zulmesin. Yaşlar bahtli basın. Allahu Ekber. Yakşı mısınız ki yobala? Yakşı. Uykile hemen selamet mi? Siz bilen tuydan aldın konuşup yaplaşkendik. Anca akıllıyı. Dünya karışı keyin. Otası yokşagen balayken deyip sizge kızımın işanı birgendim. İltimos. Suriye digenizde tezra sonra siz. Cevap verip ketsem digendim. Şaka mı? Yakşı. İş kılıp. Ama öyle. O nasıl? Hoy onası. Labbay dadası. Kızını çakır. Gelin bala. Kızını meselesi kalb oladı hazır. Hop. Çakır. Hop. Kız izden sonra siz. Hemmesin oz yeti birerdi sizge. Nima kılamız. Maydalaşıp. Hazır sorayım onu. Yürü yürü. Dadası. Uzun ge boşlasam ayıp gibi yürümeyin. Değil mi lan? Bilemen. Hazır ge yaşlar. Cüleyem kızık kan. Ocağır. Boysunmaz bulup kalışken. Şundan gelip çıkıp. Kelinler. Eriğe gap kaytarışı mümkün. Kaynanası bulan keliş oyma kalışı mümkün. Bunların kaysı biri, sizin uyuyuzda roy beri yaptı, menge karanlı. Hazır çenime gapligini bilmegenim için, özümle teyip oturum ben. Menem otaman. Bitti bitti kızım. Hiç kaçan horlatıp koymayım ben. Kızımla şu yer geçe taşlap getipsiz mi? Kızımdan kandedir katta hata otken. Hoş. Bana şu hatasını hazır hemen aldı eğitim. Doğrulaydıken nasıl bulsa. Şu yerin özde doğrulayımız. Keyin kızımla uziz bilen olup gidiyoruz. Bu kız izi hiç kaçan olup gitmeyeyim ben. Keyin bu hatanı umuman doğrula bo'lmaydi. Singan ko'zani yamasiz baribir yengi deb bo'lmaydi-yu. Tushunmadim. Bu narsani mandan emas. Shu qizingizni o'zidan eshitsa yaxshiroq bo'lardi. Singan ko'zani nimaga tuzatib bo'lmasligini o'zidan eshitamiz. Gapir. Yo'q, gapirmaslikka qasam ichganmisan? Gapir. Xo'p, dada. Aytaman. Aytaman. Haligi man. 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 To'ydan oldin. Man. Bo'ldi. Xullas, qizingiz chaynali baribir yeta olmaydi. Hammasini o'zim aytaman. To'g'rimi? To'yimiz bo'lishidan oldin qizingiz hech narsadan xabari yo'q edi. To'ydan keyin shu sirdan xabar topdi. Qanaqa sir? Xullas, men
narkomanman. Undan tashqari boshqa kasalliklar ham bo'lishi mumkin. Yoshligimda qizlar bilan ko'p yurganman. Nevaralaringiz sog'lom tug'ilsin desiz. Qizingiz zob qolib, boshqa bolaga turmushga berganingiz ma'qul. Bir pokiza qizni rasvo qilmasdan oldin nimaga gapirmading? Endi nima bo'ladi? Nima ham bo'lardi? Ajrashamiz qizingiz bilan. Mana davolab bo'lmaydi. Men tugagan odamman. Bu sirimmi? Hattoki onam ham bilmaydilar. Sevarayam. Men bilan birga yasha bilib qoldi bu narsalarni. Bor gap shu. Qomadiya bu qiz. Xo'sh. Gapirsin-chi. Bo'pti, yur, xonamda gaplashamiz. Yo'q, hozir gapir. Yur, xonada gaplashamiz. Xo'sh. Gapir. Gapir. Nima desam ekan? Yuragim siqib tashlading-ku. Gapir, nima gap? Homiladorsan. Tabriklayman. Rostdanmi? Ha. Oy. Lekin bu menimcha xursand bo'ladigan narsa emas. Seni bo'ling emas-ku. Bu nima degani? Bu meni bolam. Uni hech kimga bermayman. To'g'ri eshmas-ku bu. Unaqa bo'ladigan bo'lsa oldirib tasha. Sen jinnimisan? Men bu bolani tug'aman. Lekin hech kimga bermayman. Mayli. Qara o'zingga. Do'stligim uchun. Senga yordam berdim. Rahmat. Hech qachon esimdan chiqarmayman bu yaxshiligingni. Yaxshi ham borsan. Agar kimdir sendan so'rab keladigan bo'lsa, meni tanimaysan. Bo'pti. Mayli. Bo'pti. Yaxshi bor. Ko'rishguncha. Nimalar qilib yuribdi bu? Farid aka. Sen hali ham shu yerdamisan? Yo'qol ko'zim ko'rinma. Yo'qol dedim. Guldek qizimni hayotini barbod qilding. Shunaqa ham yigit bo'ladimi? Dada, iltimos so'kmang. Ularda aybi yo'q. O'chira vazina. Dadin, to'g'ri gapiryaptilar. Men narkoman bo'lsam, ko'chada har qanaqa qizlar bilan yuraman. Seni rasvo qildim. Sendan ko'ra o'sha ko'chadagi yurgan qizlarim, dorilarim yaxshi. Men bilan yashab baribir baraka topmaysan. Yo'qol dedim. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Bu uyga ikkinchi qadamingni bosma. Bor, yo'qol. Faqat sizdan iltimos. Qizingizni qattiq urishib bermang. Unday bo'yo. Yo'qol. Otasini uyiga tashlashga tashab ketdim.
tashlab ketishimga sabab ham yetarli edi. Lekin qanaqadir ko'nglim g'ash bo'lib qoldi. Balki uni sevib qolgandirman. Yo'q. Bu bo'lishi mumkin emas. Axir Mansura ko'z ochib ko'rgani yo. Yo'q. U menga kerak emas. Oyimga nima deb tushuntiraman? Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Balki boshqa oila qurarman. Har holda it tekkan oshni yeb bo'lmaydi. Mayli. Voy, qornim shunaqangi ochib ketdi. Kiring. Rahmat doktor, rahmat hammasi uchun. Bitta bitta qizim qo'rqib ketdim-la. Joni sog' bo'lsin. Yotishlaringizni qarang, ha. Ko'z tegmasin. Rostakam kasalga o'xshading. 10 kun emas, 15 kun yotadigan kasalga o'xshading. Qizim, hammasi joyida. Sen bana aytganimni qil. Hammasi zo'r bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p dedi. Tag'in unningdan turib chiqib ketmagin. Ko'chaga chiqmagin. Zerikdim deb unningdan turib ketmagin. Birontasi ko'rib qolsa, soppa-sog' ekan deb chiqarib yormasin. Xo'p dedi. Faqat yot, qimirlama. Qolgan ishni o'zim qilaman. Dada. Ha. Qornim ochdi, nimadir olib kelib bering. I. Pul masalasi sal chataro. Hozir doktorga aytaman, balnisani ovqatida olib kelib beradi. Xo'pmi? Ha. Keyin men ketyapman. Ozgina ishlarim bor, meni kutishyapti. Xo'pmi? Turma, qimirlamay yot. Onda sonda o'zingni og'irlashib qolgan qilib ko'rsatgin. Tushundingmi? Bo'lmasa chiqarib yuborishadi. Xo'p dedi. Amallayman. Senga ishonaman. Bo'pti. Yaxshi qol. Xayr. Tuba, to'g'ri ish qilyapmanmi ekan? Tuba, dadam naranglariga uchib o'zimni kasallik tutyapman. Xafa bo'lma qizim. Men bilan onangni kechir. Bilib bilmasdan seni shunaqa narkomanga berib qo'ydik. Orzularing osmon edi qizim. Seni kuydirib qo'ydik. Yo'q dada. Sizlardan xafa emasman. Xafa bo'lishga haqqim ham yo'q. Bunaqa kuyovni boradan yo'q yoshi qizim. U seni xarob qilardi. Bizga aytmay shuncha qiynaldingmi qizim? Sani odobing, tarbiyang buni aytishga yo'l qo'ymagan. Shuncha narsani ichingga yutib yuribsanmi? Sani tirnog'ingga ham arzimaydi u maraz. Dada, ular unaqa inson emas. Sani ham tushunaman. Ko'z ochib bo'lgan eding. Yurak berib qo'ygansan qizim. Lekin u san tenging emas.
bizni oilamizni mavqeyiga umuman to'g'ri kelmaydi. Shunaqa o'g'illi katta qilib, uning narkomanligini bilmagan onasiga ming la'nat. O'ziga qaraguncha bolasini tarbiyasiga qarasa o'ladimi? O'zi hayron bo'lgandim shu yoshgacha bu yigitga nimaga hech kim temagan deb. Ana endi tagi chiqdi. Baqrayib turib, narkomanman deyishga o'lamanmi yana? Ming la'nat. Dada, bo'ldi iltimos. Bo'ldi qiling. Bo'ldi qizim, bo'ldi. Siqilma. Hali ko'rmagan deb bo'lib ketasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingga kelib ol. Sen iradeli kızsan. Bizani keçir kızım. Farid aka mard inson dedi. Unda ayb yok. Alo. Alo. Assalomu alaykum Mustafa aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Nimaga doktorga bormayapsan? Alo. Doktorga boraman deyotgan ekansan, lekin bormayapsan. Nimaga? O'zim borishga qo'rqayapman. Nimaga qo'rqasan? Tezroq bor. Biz yangilik bo'lishini kutyapmiz. Yangilikni hech yerdan beri kutyapsiz. Xo'p. Aytganingizdek qilaman. Agar vaziyatni tushuntiradigan bo'lsam, onam ancha janjal qilibdi. Xo'p, xo'p, boraman. Bo'ldi, bo'ldi. Xabarlashamiz. Lekin sizga bitta gapni aytmoqchi edim. Faqat to'g'ri tushuning. Gapir, nima bo'ldi? Mandan umid qilmasanglar yaxshi bo'lardi. Iloji bo'lsa boshqa surrogatona topsanglar yaxshi bo'lardi. Farida, bu nima deganing? O'zing rozi bo'lgansan, to'g'rimi? To'g'ri, men rozi bo'lganman. Lekin hali ham ikkilanyapman-da. To'g'risi ona bo'lishdan qo'rqayapman. Tushunyapsizmi? Lekin shunchaki muammoga aralashib qolayotganga o'xshayapman. Farida, nega deb turishdan bu qarorga kelding? Nimaga unaqa deysan? Asan avval doktorga bor, tekshirtir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz sen bilan kelishganmiz-ku axir, Farida. Ha, kelishganmiz. Lekin bo'lsa shu paytgacha bo'lardi-ku, Mustafa aka. Masa bunday qilamiz. Men seni uyingga boraman. Ertaga birga borib tekshirtiramiz. Yo, shart emas. Ertaga mani ishim bor. Unda vaqting bo'lganda borib kel o'zing. Bo'ldi, xo'p. Sizga qo'ng'iroq qilaman. Hozir ozgina ishlarim bor edi. Bo'pti, mayli, o'zing ehtiyot qil. Endi nima bo'ladi? Sizlarni farzandingizlar mana vujudimda. Qanchalar xursand bo'lganimni bilmaysiz, Mustafa aka. To'g'ri, sizlarga va'da berdim. Lekin nima uchun? Men bu farzandni onasi bo'lib turib, uni sizlarga berishim kerak. To'g'risi, bera olmayman. Menimcha bera olmasam kerak.
Bunga jur'atim yetmasa kerak. Ey Xudoyim, o'zing to'g'ri yo'lga boshla. Balki qilayotgan ishim nomardning ishidir. Lekin men ham ona bo'lyapman-ku. Buni qancha kutganman. Bilmadim. Nima qilsam ekan? Shahrizoda, ancha tuzumsan? Siz uchun bundan ham battariga roziman. Men uchun shuncha narsaga chidashingni kutmagandim. To'g'ri soldingda juda ham xijolatdaman. Bilmadim. Meni kechirolarmikinsan? Unaqa demang. Albatta kechiraman. Oy. Ey, nima bo'ldi? Hozir o'tib ketadi. Bugun amallab boshimdagi bintni olishgandi. Mayli, xavotirami, bir ikki oshnaqa bo'lib turadi deb aytishdi. Boshim shunaqa aylanib turar ekan. Qo'rqma. Men doim yoningda bo'laman. Nima yana keldik yeyishim uchunmi? Bu safar yana boshimni ham qo'shib olib ketishmasin. Bunga hech qachon yo'l qo'ymayman. Halu bilan alohida gaplashaman. Menga qarang, Farhod aka. Biz bir-birimizni sevsak, yarimta gapdan bir-birimizni tushunsak, qachongacha shunaqa berkinib uchrashib yuramiz? Shunaqa yashirinib uchrashib yursak, qarindoshlaringiz keyin bundan battar qilishmasin. Xo'p, unda nima qildingsan? Ortiq bunaqa yasha olmayman. Lekin sizsiz ham yasha olmayman. To'g'risini aytsam, menda ham shu ahvol. Yotsam ham, tursam ham xayolimda o'zingsan. Balki bu sevgidandir, Farhod aka. To'g'ri aytasan. Qaray, Farhod aka. Ikkalamiz ham bir-birimizni bir vaqtda o'ylaymiz. Bu bekordan bekorga emas. Bekorga taqdir bizlarni uchrashtirmadi. To'g'ri aytasan. Sen... Sen umuman ko'zim oldidan yo'q qilolmayman. Xullas, ertaga kasalxonadan chiqishing bilan seni uyimizga bormoqchiman. Uyingizga? Nimaga? Dadam bilan uchrashtirgani? Yo'g'i. Uyalaman. Nimaga uyalasan? Axir bo'lajak kelinlarisan. Dadangiz ko'p masalachi. Dadam juda ham yaxshi odamlar. Bizan tushunadilar. Farhod aka, haligi ketkiningizcha kasalxonani xarajatiga ozgina pul tashab ketasiz-a? Xo'p, o'zim berib ketaman. Voy. O'zi bugun juda ham ko'p aylanvording. Yur, kasalxonaga olib kirasan. Yur. Tur. Voy boshim. Yur. Ertaga bir yo'l olib chiqib ketaman. Xo'p. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling uka. O'tiring. Yo'q. Men o'tirmayman. Xo'sh xizmat. Men ismim Mustafa. Mahallangizda Farida Umarova degan bir ayol bor ekan. Shuni oldiga kelgandim. Farida Umarova? Yoshi nechida? 25-28 yoshlar atrofida. Bo'ldi, tushundim. Xo'sh. Nima ishingiz bor ularda? Shu ayol bilan ozgina oldi-berdimiz bor. Kelishuvimiz desa ham bo'ladi. Ammo 2 kundan beri uni topolmayman. Na men bilan bog'lanyapti, na ishga chiqadi, hech qayerda yo'q. Firibgarga uchradim demoqchimisiz? Yo'q. Endi unaqa emasdir. Endi u bilan gaplashganimdan keyin ishoning, hammasi aniq bo'ladi. Bizdan nima xohlaysiz? Yo ariza yozmoqchimisiz? Yo'q. Ariza yozmoqchi emasman.
Endi shu dahada yashashini men aniq bilaman. Lekin to'g'risini aytsam, aniq uyini bilmayman. Sizda ro'yxat bor. Endi baribir u bilan yuzma-yuz ko'rishishim kerak. Ma'zurni aytsangiz, juda ham yaxshi bo'lardi. Aniq ma'lumotga ega bo'lmagan, tanimagan odamingiz bilan nima qilardingiz biznes qilib? Yana bir gap. Sizning maqsadingiz nima ekanligi menga qorong'u. Chunki ochiq gapirmayapsiz. Shuning uchun siz aytgan insonning manzilini bera olmayman. Imkoni bo'lsa, manzilini bersangiz juda emas bo'lardi. O'zim ham zaxiradagi xodimman. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Baribir bir-birimizga yordam berishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Albatta, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Rahmat. Iloji bo'lsa, telefon raqamingizni tashab ketsangiz. Albatta. Bering. Mana. Oling. Sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Xabar qilamiz. Qayerda yuribdi? Qayerda yuribdi bu qiz? Ana nimadir qilyapti. Bu farzandni 9 oy qorningda ko'tarib, birovga berib yuborish osonmi senga? O'ylab ko'ryapsanmi? Axir u seni vujudingda 9 oy yashadi-ku. Qanday qilib birovga berib yuborasan? Nega rozi bo'lding? Nega pullarini olding? Nega men birovga rahim qilishim kerak? Menga kim rahim qiladi? Farruh aka? O. Siz uyingizmi? Ha? Maqtdi. Bilasizmi? Bir umrli orzuyim edi. Shunaqa katta uyda yashash. Ko'rdingmi? Odam chin dildan niyat qilsa, niyatiga albatta erishadi. Iye, ana dadam keldilar shekilli. Hozir o'tirib tur. Assalomu alaykum, Farruh aka. Va alaykum assalom. Oyya, dushmanimga qatti baqira olaman. Ura olayman. Lekin siz onamsiz-ku. Siz mana bugundan boshlab ichimdagi dushmanimsiz oyya. O'sha oning senga dushman bo'lsa,